Mana don makajo'xorni u shakliga keltirib berdi, mana ko'rishi. Mana hozir ko'rib turganingizdek, donni, makajo'xorni molga yuqadigan qilib, oshqozonga yuqadigan qilib chiqarib berdi. Bu drobilkamizda setkalarga keladigan bo'lsak, setkalari 6 xil bo'ladi. O'zining ichida 6 xil setkasi chiqadi. Yarmi, 10 xohlagan razmerda chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu setkaning diametri 17 sm bo'ladi. 17 sm bo'lgan hisobiga bu chugun drobilkamiz boshqa drobilkalardan ko'ra, vakuum drobilkalardan ko'ra ko'proq chiqaradi soatiga. Bu soatiga 200 kg, 250 kg setkani tanlashimizga qarab turib chiqaradi. Mana bu yoqda shlangi gofra shlang bo'ladi, oddiy shlang emas. Ya'ni ichida sim o'tgan bo'ladi, tez sinib ketib qolmaydi. Keyin motor qismi bilan asosiy rabochi stolning o'rtasidagi bog'lanma remend orqali bog'langan bo'ladi. Motor qismimiz 4 kilovat 100% musabbotga bo'ladi. Keyin mana bu siklon qismiga keladigan bo'lsak, siklon qismi mana bu qismdan changni chiqarib, bu yoqdan yemni chiqaradi. Ya'ni changitmasdan maza qilib ishlatsa bo'ladi. Bu drobilkamizni narxiga keladigan bo'lsak, chugun vakuum drobilkamiz 3 million 800 ming so'm evaziga O'zbekistonning istalgan nuqtasidan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Bizdan xarid qilingan mahsulotlar uchun O'zbekiston bo'ylab mutlaqo tekin dastavka mavjud. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, mana shu drobilkalarni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi.